Dasturxonlarimiz ochiq, nozimatlardan bahramand bo'lasiz. To'yimiz boshda albatta Shahzodbek hamda Nigoraxonga o'tirish uchun ruxsat qilamiz. Azizlar keling, sizni ko'p kutmagan holda bugungi kechamizni, bugungi to'yimizni tashkilotchilari bilan tanishtirib o'tamiz. Albatta azizlar, siz u bizni shirin diydor aylagani, dasturxondagi nozimatlarni qo'yishda yaqindan yordam bergani, siz u bizga yilib yugurib xizmat qilayotgani, ko'rkam albatta hashamatli qasrimiz. Dilshodbek to'yxonasi ichki xodimlariga, rahbariyatiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qolaversa, tezkor fotostudiyasida Botir Fayz yigitlari xizmatdalari, Karnay Surnayda o'zbegim jamoasi bo'ldi. Shunday kunlarimizni, umr boqiylik xotiralarni, esa qolarlik tarzda video tasvirga muhrlab borayotgani, eng so'nggi dizayndagi, eng so'nggi rusumdagi video kameralar bilan ta'minlangan guruh, tumanimizda yagona studiya, Artur Fayz studiyasi bugun siz u bizga xizmatdalari, aziz mehmonlar hamda mezbonlari, xonimlar va janoblari, kutib oling. Kutib oling badiiy maydonimizni el suygan san'atkori, sevgi, muhabbat, vafo kuchisi, shirali ovoz sohibi, ustoz san'atkorimiz, ustozoda san'atkori. Siz kutganingizdek bugungi kechamizda, to'yimizda albatta kuy navosiz tasavvur qilishning iloji yo'q. Bugun diqqatingiz markazda. Sohibjon To'xtayev xizmatda. San'atkorga ne kerak bo'lsa, bir dasta gul bo'lmasa, bitta chiroyli guldiroz qarsi kerak azizlar. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz davra qatnashchilari, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Albatta sizlar uchun qo'ldan kelgancha xizmat qilamiz. Kelin kuyovlaring baxtli bo'lsinlar, taxtli bo'lsinlar, o'g'illi qizli farzandli bo'lsinlar. Hammalaringizga mana shunday katta-katta to'ylar muborak bo'lsin. Har birimizning uyimizda mana shunday katta-katta to'ylar bo'laversin. Mana shunday video kamerachilar, mana shunday suxandonlar, mana shunday san'atkorlar kelib xizmat qilaversin. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun faqat. Yeah.
geç bulut ravza pes Ben dava yüzümde kalba iğe koyulmaz Gülber güzel kibriktin Eğer çiğitken irdin Bu saat idi